İnsan kadri uchun tamoyil asosida amalga oshirilayotgan barcha islohotlar avvalo xalqimizga munosib yashash sharoiti va yangi ish o'rinlari yaratishga qaratilgandir. Zamonaviy sharoitlarga ega jahon standartlariga mos ravishda qad rostlayotgan mehmonxonalar mamlakatda turizm salohiyatini kengaytirish va tashrif buyurayotgan turistlar uchun qulayliklar yaratish kabi maqsadlarga yo'naltirilgandir. Surxondaryo viloyati turizmni rivojlantirishda katta imkoniyatlarga ega bo'lgan hududlar sirasiga kiradi. Ushbu qadim tarixga ega makonda joylashgan barcha turistik obyektlarning xorijlik madaniyatsevar mehmonlar e'tibor markazida bo'lishi uchun avvalo ularga qulay turar joy imkoniyatlarini taqdim etish muhimdir. Viloyatda bugunga qadar 50 dan ortiq mehmonxonalar mavjud bo'lib, vohaga tashrif buyurgan mehmonlar uchun sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. 2022 yil Surxondaryo viloyatida investitsiya dasturiga asosan umumiy qiymati 1.2 milyard dollarga teng 28ta yangi loyiha ishlab chiqilishi ko'zda tutilgan bo'lib, aynan dastur asosida jami loyiha qiymati 6 milyard so'mlik shina mehmonxona barpo etildi. Hududiy dasturga asosan 2022 yilda qiymati 5.4 trillion so'mlik 745ta loyiha foydalanish topshirilib, 13200ta yangi ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Tasdiqlangan dasturga asosan joriy yilning yanvar-mart oylarda qiymati 195 milyard 300 milyon so'mlik 40ta loyiha foydalanishga topshirilishi hamda 466ta yangi ish o'rinlar yaratilishi belgilangan. 2022 yil 1-aprel holatiga qiymati 468.7 milyard so'mlik 147ta loyiha foydalanishga topshirilishi natijasida 1292ta yangi ish o'rni yaratildi. Yurtimiz aholisi va chet ellik sayyohlarga qulayliklar yaratish, mamlakatimizda turizmni yanada rivojlantirish maqsadida barpo etilgan 50 o'ringa mo'ljallangan yangi mehmonxona yaqindagina ish faoliyatini boshlagan bo'lishiga qaramay, ayni kunlarda mijozlar bilan gavjum. Zamonaviy mehmonxonalar hududlarning tashrif qog'ozi sifatida e'tirof etiladi. Tobora rivoj va taraqqiy etib aholi yashash uchun qulay manzilga aylanib borayotgan viloyatimizning markazi Termiz shahrida yangidan yangi xizmat ko'rsatish markazlari qatori muhtasham zamonaviy qulayliklarga ega bo'lgan mehmonxonalar ham qad rostlamoqda. Fikrimizni Termiz shahridagi shifokorlar mahallasida joylashgan, yangidan qurib bitkazilgan va ishga tushirilgan mehmonxona misolida davom ettiramiz. Mehmonxonaning tuzilishi, mehmonlarimiz uchun yaratilgan shart-sharoitlar haqida to'xtalib o'tsangiz. Mehmonxonamiz 4 qavatdan iborat bo'lib, Termiz shahar hokimligining investitsiyalar va tashqi savdo bo'limi yordamida shu darajaga erishdik. Mehmonxonamizda 24ta xonadan iborat bo'lib, 50ta mehmonni qabul qila olamiz. Shundan xonalarimiz 6ta premium xonalarimiz bo'lsa, 6ta lyuks, 12ta polyuks va 6ta standart xonalarimiz bor. Hattoki bitta hostelimiz bor. Qo'shimcha nogironlar uchun ham bitta xona ajratganmiz. Keling, yaxshi xonalar bilan tanishtirib, shunda yana davom ettiramiz suhbatimizni. Siz bilan hozir biz 2-qavatimizda turibmiz. Keling, men sizga premium xonamiz haqida ozroq ma'lumot bersam. Bu premium xonamiz 2 xonadan iborat bo'lib, bunda mehmonlarimiz bemalol suhbatlashish uchun o'tirib, masalan, oilaviy kelganda yoki bir o'zi bo'lganda ham bemalol dam oladigan xonasi bu. Bu xonamiz yotoqxonasi hisoblanadi. Yotoqxonasi kengroq. Bu mehmonga qulay bo'lish maqsadida ravatlari ham juda kengroq, standartdan sal kattaroq qilganmiz. Mehmon yaxshi dam olishligi uchun. Zohidaka, ushbu mehmonxonaning loyiha qiymati qancha miqdorda? Bu haqida ham aytib bersangiz. Loyiha qiymatimiz 6 milliard bo'lib, shundan 1 milliard 800 14% lik imtiyozli kredit olganmiz. Qolgan qismi o'z mablag'imizdan qilganmiz. Nechta xodimni ish bilan band qildingiz? Xodimlarimizni 20 ga yaqin xodimlar ish bilan ta'minladik.